begim, eşekni satıp menge nima berasiz? Xohlaganingmi? Avval ot olamiz. Shu qo'limga tilla bilingizni taqsam qanday bo'lar ekan begim? Hozir eshakni sotib olaylik, qolgan hammasi bir gap bo'ladi. Ay bir pasta xafa bo'lma. Eva Fatima, Pita Fatima, suzlarim gapoq, kuzlarim gapoq, qayrilib, qayrilib, ne qila durusan? Qayrilib, asobda qoldi jongilim, bilsang mani yomon qiynab, ayrilaman de, boy ayrilaman de. Qal eshigingni oldida, kutib ko'zim qoldida, bu yonitaman, bu yonitaman, yana va yana aytaman. Dema, dema, yomon dema, so'zlarimni gumon dema, man yomon Voy, senga aytdim-ku, oldin ota olaylik. Qo'p beraman, degandingiz u. Qulog'iga gapni olmas, aslo bitta gapdan qolmas, ey dalli dalli dalli, gapiraverib hech qolmas. Bilak yuziga ham oldik, otni ham oldik. Aravasiz qiynalmaymizmi? Amal emas.